Malina o'zi 2 marta 2 marta eksa bo'ladi. Kuzda ko'chirib, katta nimalarni tomirlarini ko'chirib eski anaqalar eksa bo'ladi. E, bahorda yangi chiqargan nihollarni ham eksa bo'ladi. Endi eng optimal yaxshi davri shu noyabr oylarida ekiladigan bo'lsa malina ekib turib, shu sug'urib daraxtlar uyquga ketgan, shu malina uyquga ketgandan ekib turib, bitta sug'orib qo'yilsa yaxshi ko'karish foizi ko'p bo'ladi. Malina 2 marta hosil beradi. Birinchi hosili shu iyunda boshlanadi. Iyun, iyul oylarida. Keyin ozgina perif bo'ladi, tanaffus bo'ladi. Keyin mana avgustda oxirida yana meva berishni boshlaydi. Mana hozirgacha malina bor. Malina shu soğuk noldan tushib ketmaguncha malina meva solib yotaveradi.